Міне осы жігіттер міне курсқа міне жыртып үйге есікті құлып кіріп жатыр. Қазақстан пайтақты Нұр-Сұлтандағы тергеу изоляторыда 42 жасты фаал Дулат Ағадил оламдан өткен. Бұл хақыда шахар полициясы департаменті хабар тарқатты. Ағадил кеше 24 февраль күні түнде үйден алып кетілгенді. Uning vafoti Qozog'istonda yana avj olgan norozilik namoyishlari to'lqini manzarasida yuz bermoqda. Politsiyaning aytishicha, Dulat Ag'adilga sudga bo'ysunmaslik va sudni haqorat qilish ayblari bilan hibs chorasi belgilangan. U ushlab turilgan kamerada yana 4 mahkum bo'lgan va ularning bari Ag'adilga qarshi zo'ravonlik ishlatilmaganini aytib, ko'rsatma berishgan. Politsiyaning aytishicha, u spirtli ichimlik ta'siri ostida bo'lgan va yurak yetishmovchiligidan o'lgan. Ammo qozog'istonlik qator jurnalistlar va faollar Ag'adilning ichmagani va chekmagani, 4 farzandning otasi bo'lgani va uyidan tunda majburan olib ketilish ortidan izolyatorda urib o'ldirilgan bo'lishi mumkinligini aytishmoqda. Ayni damda xalqaro inson huquqlari tashkilotlari Qozog'istonda muxolifat va fuqarolik faollariga qarshi tazyiqlarni to'xtatishni talab qilishmoqda. Xalqaro amnistiya guruhi 3 kun avval Almaty shahrida o'tgan muxolifat namoyishida hibsga olingan kamida 70 kishini zudlik bilan shartsiz ozod qilishni so'ramoqda. Bu namoyishchilar hukumatning siyosiy partiyalar ro'yxatga olinishiga to'siqlik qilishi va hukumat tanqidchilariga qarshi tazyiqdan norozilik bildirib chiqqan edilar. Mitingning bosh maqsadi yaqinda asos solingan ammo ro'yxatdan o'tkazilmagan muxolifatdagi Qozog'iston demokratik partiyasini tinch yo'l bilan qo'llab-quvvatlash bo'lgan. Amnistiya guruhiga ko'ra, partiya o'z ta'sis qurultoyini o'tkazishga shaylanganida hukumatning qattiq bosimiga uchragan, uning qatnashchilari hibsga olingan. Zadirjaniye idet. Partiya a'zolariga ko'ra, ularning o'nlab safdoshlari butun Qozog'iston bo'ylab qurultoy arafasida bosimga uchragan va ularning kamida 23 nafariga turli ayblar bilan ma'muriy hibs chorasi qo'llanilgan. Jurnalist Joanna Lilis xabariga ko'ra, Almatining o'zida 200 dan oshiq kishi hibsga olingan. Ushbu videoda Demokratik partiya rahbarlaridan biri Janbol Rahmatullaning qurultoydan bir kun avval 21 fevralda hibsga olinishi aks etgan. To'xta! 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 Ashiqdi. Uning safdoshlari olgan videoda politsiya xodimlari o'zlarini tanishtirishdan bosh tortadilar va partiya rahbari qayerga olib ketilayotganini oshkor qilmaydilar. Biroz keyinroq partiya rahbari Janbulat Mamayning rafiqasi, jurnalist Inga Mamay ham hibsga olingan. Dokumentni ko'rsat. Ko'rsat dokumentni. Ko'rsat dokumentingizni ko'rsatingiz. Dokumentni ko'rsatingiz. Ko'rsatingiz dokumentni. Dokumentni ko'rsatingiz deymiz. Dokumentni ko'rsatingiz bag'an. U korochkani ko'rsatingiz. Kimsiz siz? Korochkani ko'rsatingiz. Korochkani ko'rsat deymiz saqal. Korochkani ko'rsat.